Demek adamlar yalangaç halatta, hatna kılınmagan halda tırılıp parvardigarın huzurunda kayın buladı. Kıyamet şunda çünkü yüzleri ak bulgen, yara bulgen kişiler buladı. Yine şunda kişiler buladı, ulan yüzleri kara buladı, zulmet geçirmeyen buladı. Hiç kim görmeyen günahını şu cesedizdeki azalabı lan kıl yapsın mı? Ramazon oyu uchun sof savdoda juda ham katta skidka. Endi skidka nimaga degan insonlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Minoxidil mahsulotlari 5, 10, 15, 16% gacha bor, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Semirtirish uchun samyuvanlar va jenshin mahsulotlarigacha bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin, tabiiy mahsulotlar. Meda qurtidan 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, Bendax mahsulotlari Misrda ishlab chiqilgan rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Bir kursini olib xarid qilasiz, 40 kunda meda qurtini 100% ga to'kib beradi. Prostatadan pochka shamollashlardan xalos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqilgan rezultat bu ham zo'r bo'lyapti. Alhadiya mahsulotlari Qozog'istonniki, rezultati chotki, original Alhadiya. Omega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r ko'zga. Ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport pitaniyalari, protein, gener, aminokislotalar, bularning barchasi skidkaga tushgan. Dastavkalarimiz bezplatli. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va laqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammadi va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Odamlar qabrlarida Alloh xohlagancha muddat turishdi. Keyin Alloh taolo qabrlarni yorilishiga amr qildi. Sur chalindi, insonlar qabrlaridan tirilib chiqib kelishni boshladi. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytganlaridek, odamlar 40 turadilar. Ya'ni yilmi, oymi, kunmi unutib qo'ydi. Shundan keyin Alloh taolo qayta tirilishga izn beradi. Qabrlar yoriladi. Odamlar birinchi marta yaratilgan paytlarida qanday holatda bo'lsa, shundek holatda Parvardigorlarining huzurlariga kela boshlaydilar. Mana endi hisob-kitob boshlanadi. Shuning uchun bugun Yawmul Fasl deb nomlandi. Mana kim qancha yashagan bo'lsa ham, o'ldi, ketdi, qiyomatga turdi. Mana endi haqiqiy imtihon, haqiqiy hisob-kitob bo'ladi. Qabrlaridan chiqishligi bilan kofirlar aytishadi. Astagfirullah. Qalu ya vaylana man ba'athana min marqadina hada ma va'ada ar-rahman va sadaqa al-mursalun. Kofirlar aytadi: "Ey, bizlarga o'lim bo'lsin. Kim bizlarni yotgan joylarimizdan, qabrlarimizdan turg'azdi?" Buni kofirlar aytadi. Mu'minlar aytadi: "Mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir." Chiroyli bir gap bor. "Ey kofir," dedi mu'min. "Agar sen aytgandagi oxirat bo'lmasa, faqat shu dunyoda yashab, keyin yo'q bo'lib ketadigan bo'lsak, men hech narsa o'tkazmayman. Pokiza yashadim, xotirjam yashadim, odamlarni qalbidan joy oldim. Men haqimda yaxshi zikr qoldi odamlar tilida. Hech narsa o'tkazmayman agar qiyomat bo'lmasa. Ammo agar qiyomat bo'lib qolsa-chi, unda qayerlaringni chim deysan sen?" Birodarlar, ana shu qiyomatga kofir ham inkor qilgan, uni tasdiqlagan mu'min ham albatta bir kun qoyim bo'lishi bor. Tirilib aytgan so'zi bizni kim turguzdi? Qabrdagi ahvoli yaxshi emas edi, azoblanib yotuvdi. Lekin ana shu qabrdagi azobini qiyomatdan keyin bo'ladigan azobidan yengilligini bilganligi uchun qabrimizda yotaversak bo'lmasmidi deb turib pushaymonda bo'ladi. Iymon ahlilari esa bundan xursand bo'ladi. Chunki ularga va'da qilingan narsa mana kelib turibdi. Qabrda yotar ekan uni jannatga boradigan joyi, jannatdagi ahlilarni ko'rganda "Robbi aqimissa, robbi aqimissa" deb shoshiltirar edi. Parvardigor tezroq qiyomat qoyim qiling deb. Mana endi yetib keldi. Mana yetib keldi. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda va nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Biz taqvodor zotlarni otliq hollarida Rahman dargohiga to'piradigan va jinoyatchi kofirlarni jahannamga tushishlari uchun haydaydigan kunni eslang. Haydab boriladi. Wasiqalladina taqaw rabbahum ila al-jannati zumara. Taqvodorlar Parvardigorning huzuriga haydaladilar. Mujrimlar ham haydaladi. Ya'ni haydaladi degani o'zi xohlamayapti, uni haydab olib borishadi. Do'zaxga yo mujrim
tushlikni xohlamaganligi uchun haydab boriladi. Ammo mo'minni nimaga haydab boradi? O'zi ketmaydimi? Yo'q, o'zi ketmaydi. Palonchi birodarim qayda ekan? Pokinchi ham bormi-ekan deb birodarlarni istab qolar ekan. Shunda hayda deb turib haydab ketar ekan jannatga. Shu yerda ham musulmonlar bir-birini eslar ekan, bir-birini duo qilib birodarlar shafaat qilar ekan. Alloh nasib qilganlari. Demak, odamlar yalang'och holatda, xatna qilinmagan holda tirilib Parvardigorning huzurida qoyim bo'ladi. Shunda nido qiluvchi nido qiladi: "Ey odamlar, Robbingizning huzuriga shoshilinglar. Vaqifuhum innahum mas'ulun." Kofirlarni to'xtatinglar. To'xtatib turinglar. Ular dunyoda qilgan ishlari haqida albatta mas'ul bo'ladilar. So'roq savolga tutiladilar. U kunda odamlarning qabrlardan chiqishi bir-biridan farqlangani kabi yuzlari, shakllari ham farqlanadi. Yuzi nurli, munavvar yuzli kishilar bor. Yuzlari qaro, zulmatga cho'mgan kishilar bor. Bu ikkisi hargiz teng bo'lmaydi. Bir kishi borki, dunyoda mo'min bo'lib yashadi, faqir edi, tirishligini zo'r o'tkazgan edi, biroq parvo ham qilmas edi. Yana bir odam bor edi, bu kofir edi. Dunyoda hamma maishat qo'lida edi. Mansabi bor edi, dunyosi bor edi, hurmati bor edi, lekin kofir bo'lgan edi. Dunyoda ularni yashashligi ikki xil bo'lgan edi. Biri iymon bilan, biri kufr bilan. Endi bu kundagi oqibat ham albatta ikki xil bo'ladi, birodarlar. Yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Alloh taolo aytadi, qiyomat shunday kunki yuzlari oq bo'lgan, yorug' bo'lgan kishilar bo'ladi. Yana shunday kishilar bo'ladi, ularning yuzlari qora bo'ladi, zulmatga cho'mgan bo'ladi. Wujuhun yawma idhi musfira dhahikatun mustabshira. Ana shu yuzlardan bittasi u kunda mo'minlarning yuzlari yorug', kulguvchi va xurram bo'ladilar. Mo'minlarning yuzlari yorug', kulguvchi va xurram, shod bo'ladi ular. Ana buni muqobilida va wujuhun yawma idhin alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Va u kunda kofirlarning yuzlari ustida chang g'ubor bo'lib, u yuzlarni qarolik qoplab olur. Ana o'shalar fisq fujur qilguvchi kofirlarning o'zidir. Bu ikkalasini misoli barobar bo'ladimi? Hargiz barobar bo'lmaydi. U kunda kishini ro'zasi, shahodati ustida tirilgan kishi bilan zalolati, kufri, nifoqini ustida tirilgan odam o'rtasida albatta farq bo'ladi. Chunki kishi nimani ustida o'lgan bo'lsa, qiyomatda shuni ustida tiriladi. Kim namoz o'qib turib, sajdada ketadi, sajdada tiriladi. Ahvoli zo'r bo'ladi. Kimdir tirilibdan labbayka allohumma labbaykani aytadi. Chunki ihromda turib, Allohning uyini ziyorat qilayotib turib odam vafot etgan edi. Yana kimdir tirilibdan qo'shiq aytadi. Tirilibdan raqsga tushadi. Nima uchun? Nima uchun? Chunki mana shu narsani ustida yashagan edi va mana shu narsani ustida o'lgan edi. Albatta, iymon e'tiqodda turib o'tgan odamni tirilishi bilan kufr ma'siyatda yashab o'lgan odamni tirilishida o'rtasida katta farq bo'ladi. Keyin sahifalar tarqatiladi, birodarlar. Qiyomatda bo'ladigan ko'rinishlar juda ko'p, lekin biz qisqa qilib aytayapmiz. So'ngra sahifalar tarqatiladi. Odamlar to'planib turishar ekan, uzoqdan osmonda xuddi bir qora bulut singari narsa paydo bo'ladi. Yaqinlashib mahsharga kelgan sari ularni osmonda aylanib uchayotgan kitoblar ekanligini ko'rishadi mahsharda turganlar. Va bu kunda kitoblar qo'llarga beriladi. Mo'minlar, namozxonlar, musulmonlar, taqvodorlarning kitoblari o'ng qo'lidan oldidan olishadi. Endi mujrim, kofir, fosiq, munofiqlar orqa tomondan chap qo'li bilan olishadi. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ayshatin radiya. Bas endi o'z kitobi, nomayi amoli o'ng qo'lidan berilgan kishiga kelsak, bas u aytadi: "Mana, meni kitobim o'qinglar. Dar haqiqat men hisob kitobimga ro'baro bo'lishimni bilar edim." O'ng qo'lidan olgandan keyin aniq qayqa borishi, xursandchiligini ochib ko'rsatadi, mana ko'ringlar, ko'ringlar. Buni hamma o'zi bilan o'zi ovora, lekin xursandchiligi shundayki, Alloh taolo uni sahifalarini pokiza qilib bergan, gunohlarni o'chirgan. Endi buni muqobilida ikkinchi odam: "Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitabiya." Endi o'z kitobi chap qo'lidan berilgan kimsaga kelsak, bas u der: qani edi menga kitobim berilmasa? Qani edi qo'limga olmasam edi? Va men hisob kitobim
nima ekanligini bilmasam edi. Ana shu kofir qo'lini orqaga qo'yib oladi. Kitobim qo'limga tegib, u chop qo'limga tegmasin deb. O'ng qo'lini tayyorlab turadi, lekin orqa tomondan aylanib kelib kitobi chop qo'liga kirib qoladi. Alloh saqlasin birodarlar. Nomoy amolini o'ng qo'lda olgan bilan nomoy amolini chop qo'lda olgan barobar bo'ladimi? Birini quvonchi ishiga sig'maydi, ikkinchisini qayg'usini cheki yo'q. Bugun birodarlar, hashr kuni, fasl kuni, tag'obun kuni, hisob kuni, qiyomat kuni. Bu kunda mu'min bilan kofirni holati hargiz bir xil bo'lmaydi. Bu kunda mu'min bilan kofirni turadigan joyi bu ham bir xil bo'ladimi? Mu'minlar soya salqinda turadi. Yo Rahmonning arshini soyasida turadi, yoki o'zini qilgan solih amallarining soyasida turadi. 50 ming yil birodarlar. Qiyomatni bir kuni 50 milga teng bo'ladi. Endi quyosh 1 mil balandlikka olib tushib qo'yilgan bo'ladi. Badanidan ter chiqadi. Kim topig'igacha teriga botib turadi? Kim tizzasigacha, kim beligacha, kim bo'g'izigacha, kim botib turadi terisiga? 50 ming yil. Ammo bilasizlarmi? Mu'minlarga bu 50 ming yil qancha vaqt bo'lib tuyuladi? Peshin bilan asr o'rtasidagi vaqtchalik. Demak, u kunda mu'min bilan kofirning holati hargiz bir xil bo'lmaydi. U kunda Alloh taoloning oldiga bandalar yakkama-yakka hisob-kitobga keladi. Mu'minni Alloh taolo olib keladi. Bandasini ustiga bir hijobni yopib qo'yadi. Hech kim ko'rmasligi uchun. Alloh taolo boyagi bandani nomayomonini o'qi deydi. O'qiydi, bitta savob 10 gunoh, bir qator savob 5 qator gunoh. Rangi o'zgarib, o'ziga kelib, aynib o'zgarib turganda kitobini o'qib oladi, ahvoli nima ekanligini ko'radi banda. Alloh taolo aytadi: "Meni kotiblarim senga zulm qilmaptimi? Hammasi seni ishingmi? Hammasi o'zim ishim. Parvardigor halok bo'ldim" deydi. Alloh taolo aytadi: "Yana bir marta o'qib ko'r kitobingni. Ochib qarasa, bironta xato qoldirmasan Alloh taolo hamma nomay amolini savobdan iborat qilib qo'yadi." Shunda hijob ko'tariladi. Shunda boyagi gapda aytadi: "Ha, umuqro kitobiya, ko'ringlar mana meni kitobimda bironta ham gunohim yo'q" deydi. Vaholanki bor edi. Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, dunyoda seni ayblarini bekitganmanmi? Dunyoda bekitganimdan keyin bu yerda fosh qilmayman. Bugun bu yerda gunohlarni kechiraman. Kitobingni yana bir marta o'qi" deydi. Alloh taolo o'shulardan qilsin birodar. Chunchun gunohni bilib bilmasdan qilib, odamlar bundan bexabar bo'lsa yoki odamlardan ko'zlardan bekitib ustalik bilan qilayotgan bo'lsa, hech kim bilmayotgan bo'lsa, bu Alloh yashirib qo'yibdi. Hayo qilaylik. Hayo qilaylik, uyalaylik. Endi buning muqobilida boshqa bir kofir toifalar bor. Ular butun xaloyiqning oldida sharmanda bo'ladi. Birodarlar, bu sharmanda bo'linadigan kun. Onasini oldida sharmanda bo'ladi. Otasini oldida sharmanda bo'ladi. Do'stlarini oldida sharmanda bo'ladi. Malaikalarning oldida sharmanda bo'ladi. Eng yomon sharmandalik Alloh azza va jallaning huzurida sharmanda bo'ladi. Shuning uchun Ibrohim alayhissalom duo qilgan: "Vala tuhzini yawmal yub'atsun. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ibrohim halilulloh duo qilyapti, qaranglar. Abul anbiyo, payg'ambarlarning otasi bo'lgan Ibrohim halilulloh duo qilyapti, nima deb? Va qayta tiriladigan kunda meni sharmanda qilmagin. U kunda na mol davlat va na bolachaqa foyda bermas, magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishigina foyda berur. U kunda odamlarni holatlari turli bo'ladi. Bir toifa insonlar bo'ladi, nur ichida turadi ular. Yana bir toifa esa zulmat ichida turadi. Kofirlar, fosiqlar, munofiqlar mu'minlarning nurlarini ko'rib turib, nuridan olmoqchi bo'ladi. Bu haqida Alloh taolo aytadi. U kunda munofiq va munofiqalar iymon keltirgan zotlarga qarab, bizga qarab turinglar, biz ham sizlarning nuringizdan ozgina olib foydalanaylik desalar, ularga ortlaringa qaytib nur ustayveringlar deyiladi. Alloh aytadi. Shunday deyishib turgan paytda Alloh taolo o'rtaga devorni paydo qilib qo'yadi. Fazuriba baynahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahma va zohiruhu min qiblihi al-azab. So'ngra ular mu'minlar bilan kofirlarning o'rtasida darvozali bir devor urilurki, uning ichida rahmat jannat, musulmonlar tomoni u devorni rahmat jannat bo'ladi, tashqarisi esa kofirlar tomonida azob do'zax bo'lar. Ular aytishadi, boyagi zulmatda qolib ketgan kofirlar,
Yunadunahum alam nakum ma'akum. Kofirlar aytadi mu'minlarga. Axir bilamasmidik? Billa yashardik-ku, billa yurardik-ku. Billa namoz o'qirdik kerak bo'lsa, billa safarlarga chiqardik. Nimaga endi bo'linib qoldik? Ular mu'minlarga biz sizlar bilan birga emasmidik deb nido qilganlarida mu'minlar dedilar. Ha, lekin sizlar o'zlaringizni fitnaga duchor qildinglar. Va bizga balo ofat yetishiga ko'z tutdinglar. Hamda islomni haq din ekanligi to'g'risida shubhalandinglar. Va to Allohning amri, ya'ni o'lim kelgunicha sizlarni uzoq umr borligi, Alloh har qanday gunohni kechirib yuboradi degan xom xayollar aldab qo'ydi. Sizlar Alloh haqida u zotning karami keng, hech qachon o'zi yaratgan bandalarni azobga girtob qilmaydi deb aldaguvchi shayton aldab qo'ydi. Davo bilan shayton sizlarni aldab qo'ydi. Qilib yurardinglar, 50 ga kirganda namoz o'qiyman, 40 ga kirganda o'qiyman, keyin tashlayman, keyin tashlayman sigaretni, keyinga roza tutaman, keyinga haftadan namoz o'qiyman deb yurardinglar, shayton aldab qo'ydi sizlarni. U kunda odamlarning a'zolari o'zini foydasiga yoki zarariga guvoh beradi. Mu'minning a'zolari o'zini foydasiga guvohlik beradi. Kofirning a'zolari jasadidagi o'zini zarariga guvohlik beradi. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Og'zingizni muhrlab qo'yadi Alloh taolo. Al-yawma naxtimu ala afwahihim. Bugunda deydi Alloh taolo, og'izlarini muhrlab qo'yamiz. Har qanday muammodan so'zga buroqligi, so'zga ustaligi bilan muammodan chiqib ketadigan odamlar og'izlarga muhr uriladi. Hammani og'ziga muhr uriladi. Alloh taolo aytadi: "Va qalu li juludihim lima shahidtum alayna." Oyog'i aytadi, men bilan falonchaga bor gunohni qilgan. Qo'li aytadi, falonchini urgan, falonchini haqqini tortib olgan. Ko'zi aytadi, men bilan falon ishni qilgan. Quloqi aytadi, zinoni faxshda eshitgan. Og'ziga muhr urib qo'ydi Alloh taolo uni. Shunda ular aytadi: "Va qalu li juludihim lima shahidtum alayna." Qalu antaqanallohu allazi antaqa kulla shay. Va huwa xalaqakum avvala marra va ilayhi turjaun. O'zini terilari ziyoniga guvohlik beradi o'zini. Shunda aytadi terilariga: "Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar?" deyishganida terilari javob beradi. Mo terini gapirishini tasavvur qila olasizmi? Til jag'i yo'q, lekin Alloh gapirtiradi. Alloh hammasiga qodir bo'lgan zot. Hech kim ko'rmagan gunohni shu jasadingizdagi a'zolar bilan qilyapsizmi? O'sha oyog'ingiz bilan boryapsizmi zinoga? O'sha qo'lingiz bilan qilyapsizmi zulmni, harom ishni? Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar deyishganida terilari bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh so'zlatdi. Sizlarni dastlab u yaratgan va sizlar yana uning o'zigagina qaytarilursizlar. Bir kun qaytib boramiz o'shaga. Bir kun qaytib boramiz. U kunda insonlar nadomatdan yig'laydi. 50 ming yil. 50 ming yil. Bir toifa kishilar jannatga ketishlikka tayyorlanib turibdi, shod g'urram, ikkinchisi jahannamga ketishlikka tayyorlanib turibdi. Xavotirda, afsus nadomatda. Bu ikkisini ahvoli bir xil bo'ladimi? Ertaga keladi o'sha kun. Yo undan bo'lamiz, yo bundan bo'lamiz, Alloh saqlasin. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Mana qiyomat maydonida hisob kitob bo'ldi, odamlar ikki tomonga qarab haydaladi. Ikkalasi barobar bo'larmikan ahvoli? Ikkiga bo'linadi, bir toifasi jannatga, bir toifasi jahannamga haydaladi. Eshitamiz. Va kofir bo'lgan kimsa to'da-to'da qilinib jahannamga haydaladi. To qachon ular jahannamga ketib kelganlarida uning darvozalari ochildi va uning qo'riqchilari kofirlarga dedi: Sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan payg'ambarlar Parvardigoringizning oyatlarini sizga tilovat qilgan hollarida va sizlarni mana shu kuningizdagi muloqotdan ogohlantirgan hollarida kelmaganmidi? Kelganmidi ichilarda? Ular ha, kelganlar, lekin azob so'z kofirlar ustida haq bo'lgandir. Bo'ldi, jahannam ketdi bular. Tan olyapti, chunki yolg'on gapira olmaydi u kunda. Qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Shunda ularga aytildi: Jahannam darvozalaridan kiringlar. Sizlar o'sha joyda mangu qolursizlar. Bas kibri havo qilguvchi kimsalarning joylari naqadar yomondir. Bu birinchi toifa. Haydaldi bular. Endi ikkinchi toifa. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Parvardigorlaridan qo'rqgan zotlar esa to'p-to'p holda jannatga haydaladilar. O'zi ketmaydimi? Yo, haydaladi. Yur deyiladi.
falancı var da yürü deydi. Ta kaçan ular darvozalar açılgan haldaki cennet getip gelgenlere de sizlerge tinçlik, amanlık bulsun. Hoş geldiniz. Bas unga mengu kalguçu bulgen halingizde, kiringizde genlere de ular behat şadlanırlar. Bu ikisini misala beraber buladın buradalar. Allah'ına şu şadlanan bandalardan kıyam bulsun. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي صَدَقَنَا وَعْدًا وَاَوْرَثَنَا الْاَرْضَ نَتَبَوَّعُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْتُ نَشَاءُ فَنِعْمَ اَجْرُ الْاَمِل۪ينَ Ve bizlerge vaadasını rast kılgen ve bizlerine bu cennet yerine varız kılgen hem de cennetten özümüz haklagen tarafına oran alışımızı muvaffak kılgen Allah ki hamdü sana bulsun derler. Bas çırali amel kılgı üçü zatlarının acil mükafatı ne kadar yaşlıdır. Şu ayette kişine talih gerek. Cennetini bizge miras kı bergen de yaptı. Miras de yani sizge kimdendir kogenlerse miras deyiladı. Otezden, babezden. He? Sizge buradan kogenlerse miras deyiladı. Nemege cennette miras de yaptı Allah Ta'ala? Allah Ta'ala Adam Aleyhisselam'ı yaratıp zürriyatından doza hakkını acilatıp koy dedi. Parvardigar zürriyatından doza hakkını mı degeni de min tebaleyinden 999 asa doza hakkı kiredi degeni de. Sahabalarga bu hadis juda ham og'ir kelgan edi. Mingta odamdan bittasi jannatga kiradi dedi. Ana shu mingtani hammasini jannatda ham joyi bor edi, do'zaxda ham joyi bor edi. Kofirlari, fosiqlari, munofiqlari jannatdagi joyini yo'q qilib do'zaxga ketishdi. Ana shu joy bo'sh qoldi. Bitta musulmon 999 ta odamning joyini bora egalladi. Kıyamet günü de adamlar iki taifeye bölündü. Yüzleri nurli, kalpleri hursançlıkla dolgan baxtliler. Yine zulmetli yüzler ki yüzleri zulmetke çölgen, kalpleri... İnsan ruhu tanıstan acilaştığı yakın bugün payıda közü malaikelerini köredi. Mumun hem köredi, kafir hem köredi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hakkıda sahih hadislerde siz bilmemizde haberlerini bergenler. Mumun adam... Ahirgi lahzaları kegen payette közü yetadiyon çalıcayda özüne haradar bugen cennetten çıkan malakalarını köredi. Ulanın kolu da cennetten bugen kefanliler, cennetten bugen kuşboylar. Şimdi bunu mukabili de facir ya ki kafir insanı köreyim. Uyam közü yetadiyon çalıcayda haradarlarını köredi. Doğuzaktan çıkan farişteler, doğuzakta alınken kefanliler. Mumun adam özünü, haradarlarını, özünü ob geçişlik için ruhunu, farıştaları körgen payette o üçün dünyadaki en şirin narsa ölüm bu kaladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Men ahabbe liqa'allahi ahabballahu liqa'ahu. Kim Allah'a yoluqışını istese Allah onuya yoluqışını yakış göredi. Kim Allah'a yoluqışını haklamasa yaman görse Allah hem onuya robora buluşunu yaman göredi. Mumun mumun, haradarlarını körgeneden ki tezrak ölçünü yine haklap kaladı. Tezrak Allah yoluqışını haklap kaladı. Binabarın Allah da Allah'ın onu körüşünü, onun yoluqışını yakış görüldü. Ya eyyetuhan nefsul mutumainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye. Mumun adam dünyada çıkıp yeterken onun ne dakili nedir? Ey hatırcam, sakin can, sen Allah ata etken nimetlerden razı bulgen ve Allah da Allah tomonidan senin amellerinden razı bulungan halde parvardigarın huzuruna kayıt. Bu başaratta eşkenden ki ölümden yaşınasa hamidi buradalar mumun için. Kafirini ruhu tanasından çıkmasından durup. Hala ölmeye durup. Allah da ayet edi. وَلَوْ تَرَا اِذْ يَتَوَفَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُ الْمَلَائِكَ يَدْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَاَدْبَارَهُمْ Kafir ölmedi hala. Hala tanasından ruh acilip ketgeni yok. Şimdi Allah Ta'ala onun halatını bayan kıladız bilemizge. Eğer farişteler kafir kimselerinin yüz vakitlerine uğrup canlarını alıyorken ve doğuzak adamını, azabını tatınız. Bunun sebep özleriniz kılgen amelleriniz diyetkenini görseniz. Onlar ki bana şu başarat verirlerdi. Koştur nağaçı diye. Tabi bu kafir ölüşlüğünü haklamaydı. Mumun onu ruhu tanesinden acilap çıkıştığı kandeyi buladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu acil surette sıfatla bergenler. Hamamız idişten piyalaya su kuyamız. Kuyamızda suunu tohtatıp şimdi tumşuğunu kötergenimizde bir tomça şimdi acilip yetedi.
Kim sezada şu suyun acıraganını idişini üçüden? Şarırat okusup durup şimdi tohtatkenizi ahırda bitti ikide tam şimdi acıraydı. Sezada mı kolis? Közüs görmesi kolis sez miydi? Mu'minin tanasından ruhunu acıraştaki bana şimdi bir yengil suratta buladı. Allah bana şimdi bir kündümüzge nasip kısın hamamızge. Şimdi ikinci taifa, kafirlerin ruhu kendi acıraydı tanasından. Pöstüye de tasarruh olayın koydu pöstüye. Suda sep föl kılayın. Kolizde temirden boyayan tükandı pöstüye batırıp aylantırayın da sonra su kurayın. Kafirini tanasından ruhunu acıraştaki bana şimdi buladı. Buradalar bu ikisi hariç teng bo'lmaydi. Ha, mu'min ham, kofir ham dunyoga kelganda bir xil tug'ilgan, bir xil yig'ilgan, ammo ketishligi hargiz bir bo'lmaydi. Mu'minning ruhi tanasidan ajrab chiqar ekan, undan ana shu ruhidan. Yer yuzida bor xushbo'y atirlarni eng afzalidan ko'ra shinaroq hid chiqadi. Hatto farishtalar yer tarafidan pokiza ruhni hidi kelyapti deb turadi osmonda. Osmondagilar his qiladi bu hidni. Endi kofirning ruhi tanasidan ajraganda esa yer yuzida mavjud bo'lgan eng badboy hidni isi keladi. Farishtalar buni ham his qiladi. Yer tomondan badboy ruhni hidi kelyapti deydi. Birodalar, hidi ham bir xil bo'lmaydi. Garchi dunyoda bir xil yeb, bir xil ichib, bir xil kiyib, bir xil huzurlanib yashagan bo'lsa ham, lekin dunyodan chiqishligi hargiz teng bo'lmaydi. İkkalasi ham, mu'min ham kofir ham dunyodan chiqib ketarkan malaikalarni ko'radi. Lekin birini haradori undek, birini haradori bunday bo'ladi. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Birodalar, albatta keladi shu kun oldimizda. Aniq keladi. Modomiki dunyoga kelganimiz haqiqat bo'lsa, undan ketishligimiz ham aynan shunday haqiqat bo'ladi, birodalar. Alloh taolo bizni haradorlarimizni jannat farishtalaridan bo'lishi nasib etgan bo'lsa. Kafanlar. Mu'min odamni ruhi ajrab chiqar ekan tanasidan bu haradorlari Azroil alayhissalomning qo'lida bir lahza ham qo'ymaydi. Ana shu jannatdan olib kelingan kafanliklar bilan kafanlaydi. Kofirning tanasidan ruhi chiqar ekan, uni haradorlari ham bir lahza qoldirmaydi Azroil alayhissalomning qo'lida. Jahannamda olingan kafanlar bilan kafanlaydi. Mana endi hammasi endi boshlandi. Mana haqiqat endi bo'ldi. Ko'zi endi ochildi. Qachon ochildi? Ko'zi yumilgandan keyin ochildi. Malaikalar ikkalasining ruhini olib osmonga ko'tariladi. Mu'minning ruhini ko'tarib osmonga ko'tarilar ekan, osmon farishtalari yer tomondan xushbo'y, pokiza ruhni hidi kelyapti. Voy, biz tomondan qo'lma-qo'l qilib osmon eshigiga olib borishadi. Biz ham tayib qolaylik deydi. Birinchi osmon eshigiga kelganida samo eshigini farishtalari qo'riqchilari so'raydi, kim bu? Shunda eng chiroyli ismlari bilan, sifatlari bilan chaqiriladi. Bu falonchining o'g'li falonchi, taqvodor, solih, namozxon, ro'zador, qori, xayr-ihson qiladigan, Allohning baytini ziyorat qilgan, unga osmon eshiklari ochiladi. Shunday qilib 7 qavat osmondan o'tadi, 7-chi osmonga chiqqanda Alloh taolo amr qiladi. Bu bandamning ruhini illiyinga yozib qo'yinglar. Jannatiylarni qatoriga ism yozib qo'yiladi. So'ngra ruhi yana bir chiroyli bir ma'lum suratda uni qabrga olib tushib qo'yiladi. Endi buni muqobilida kofirning ruhi. Osmonga ko'tarilib ketar ekan, farishtalar yer tomondan badboy hid kelyapti deydi. Va birinchi osmon eshigini oldiga olib kelganida kim bu deb so'raydi farishtalar. Falonchi kofir, falonchi fosiq, falonchi munofiq, falonchi zolim, falonchi haromxo'r. Qanaqa yomon sifatlar bo'lsa shu sifatlarni aytiladi. Ular uchun osmon eshigi ochilmaydi. Astagfirullah. La tufattahu lahum abwabus sama va la yadkhuluna al-jannata hatta yalja al-jamalu fi sammil khiyat. Ignani ko'tidan tuyani o'tishini tasavvur qila olasizmi? Tasavvur qila olmaysiz. O'tadimi? O'tmaydi. Demak, bular ham jannatga kirmaydi. U kimsalar uchun hargiz samo eshiklari ochilmas. Robbimiz aytibdi buni. Va toki tuya igna teshigidan o'tmas ekan, ular ham jannatga kira olmaslar. Hech qachon kirmaydi. Kofir ham mu'min ham yegan dunyoda. Kofir ham mu'min ham uxlagan. Kofir ham mu'min ham yaxshi yomon kunni ko'rgan. Kofir ham mu'min ham bir xil dunyoga kelgan. Chiqishligi bir xil bo'ladimi dunyodan? Bir kun keladi birodarlar peshonamizda turib tush kun. Kimga ertaroq, kimga keyinroq? Ruhni tanaga qaytarilishi. Ruh mu'min kishini ruhi 7-chi osmonga yetdi, 50 yinga yozildi,
so'ngra tanasiga qaytariladi. Qabrga qo'yiladi va jasad ruhga qo'shilib ne'matlanish, huzurlanishlik boshlanadi. Kofirni ruhi esa ana shu birinchi osmonni eshigi oldidan qabrga uloqtiriladi, irg'itvoriladi ruhi. Mana endi uni ham tanasi ruhi bilan qo'shildi, endi bunga azob boshlandi. İkinci hayatın mukaddimesi birodarlar. Asosiy abadi hayotimizning mukaddimesi. Ve men yushrik billahi fekennema harra minas sama fatahtafuhu at-toyr au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq. Alloh taolo uni ruhini nima dedi? Kim Allohga shirk keltirsa, bas u osmondan qulagan u uni biron vahshiy qush o'lja qilib olib ketgan yoki qattiq shamol yiroq joylarga uchirib ketgan kabidir. Ona holat qadayu, boyagi mo'minning holati qo'lma-qo'l bo'lib yana qabrga tushligi qada. Hali oxirat azobi yoki ne'mati boshlanmasdan turib, kofirni musibatini ko'ring. Uloqtirilyapti. O'zi xor bo'lganini, dunyoda adashib kofir bo'lib yashaganligi, xato ekanligini tushundi. Hali tanasidan ruh ajramay turib, xaridorlarni ko'rganda, aqli ishlarda ko'zi ochildi, endi buni foydasi yo'q. Biri namoz o'qidi, İkincisi okumadı. Biri roza tuttu, ikincisi tutmadı. Biri ota-onasini duasını aldı, ikincisi oq bo'ldi. Biri özünü pokiza saqlandı uylanib. İkincisi zino o'tkizdi har kuni. Zino bilan kunini o'tkizdi va bu bilan faxrlandi. Dunyoda bir xil yashagandir ehtimol, lekin dunyodan chiqishi hargiz bir xil bo'lmaydi. Kafanlash. Ruhi chiqdi, farishtalar olib chiqib tushdi, ungacha yer yuzida bo'ladigan ish. İtaatkar mu'min diyem, fasık diyem, munafık diyem, birodarlar kafanlaşadı. Bir xil kafanlaşadı. Yuvuşadı. Bir xil yuvuşadı. Yelkeleri kötere oborib cenaze okşadı. Bir xil. Kötereb kabirge oborib kömüşadı. Kabiriyen bir xil boladı. Ama kabirde içi bir xil boladı mı? Hargiz bir bomiydi birodarlar. Bu ikisi barabar boladı mı? İkalasını kötereb geçişi yaptı. Mu'min aytadı. Tezroq olib boringlar, tezroq olib borib joyimga qo'yinglar. Kofir aytadi. Voy unga voy bo'lsin. Qayoqqa olib ketyapsizlar uni? Olib bormanglar uyaga deydi. Lekin ko'tarib ketayotganlarga uni ham so'zi baribir, buni ham so'zi baribir. Ular uni bilmaydi. Ular uni eshitmaydi. Biri shoshiltiradi, biri orqaga suradi, lekin unisini ham, bunisini ham atgani bo'lmaydi, birodarlar. Alloh taolay aytadi. Astagfirullah. Afanash alul muslimina kal mujrimin. Malakum kayfa tahkumun? Axir biz musulmonlarni jinoyatchi kofir kimsalarga barobar qilamizmi? Ya'ni ikkalasi teng bo'ladimi deyapti Alloh taolo. Ey mushriklar, sizlarga nima bo'ldi? Qanday hukm chiqarmoqdasizlar? Namoz o'qigan ham o'qimagan ham bir xil yuraveradi dunyoda. Roza tutgan tutmagan bir xil nafas olib yuraveradi. Endichi? Endi ham bir xil ularning ahvoli. Keyin ikisi ham qabrga qo'yiladi. Endi nima boshlanadi bu yerda? Abadiy hayotning muqaddimasi. Mana bu yerda ularning holati barobar bo'lmaydi. Ikkalasi qabrga qo'yiladi. Ustidan tuproq tortiladi. Dafn qilinadi. Eng ajib narsa shuki, qabrda yotgan mayit uni ruhi tanasiga qaytarib kirgizilgandan keyin ustiga tuproq tashlayotganini eshitib yotadi. Birodarlar bir fikr qilib ko'ringlar-da, yotibsiz qabrda zimiston hiç kimse değişmeydi, kımırlamaysız, tuprağda üstüzüge şap, şap, şap taşı yaptı. Bugün türüp daldığımızda, bu çıralı cesatlarımız çiriydi. Bu dünyalarımız kop getirdi. Bu yaş görgen ayarlarımız, farzantlarımız Kur'an'da koyup getirdi aradı. Yekkeme yekke kalamız Rabbimizin malavakaları bile. Tanışbilişi yok. Telefon yok. Dünyada her kandeyi muammayızı bitti, kongurabı ile halkı koyduyen akahanlar, ukahanlar yok. Bir gün türüptü, birader, şu gün türüptü, bir gün geldi başımızda. Şu gün tergali köreylik. Biraz aldın terekidi bu. Adamlarla gebre şey yatırdı, inge gebre şey yatırdı. Biraz aldın terekidi o. Dünyadaydı, yer üstüdeydi. Ben indi yer astıda. Tuprağda astıda, yalnız özü. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga jannat do'zax haqida gapirsa, ko'p ham yig'lamasdi, ama qabr haqida, o'lim haqida gapirsa, qattiq yig'lar edi. Sababini so'rashganida aytardiki, "Ey birodarlar, qabr
ahiret manzilining birinci bekati. Eğer onda iş yengil bosa, ondan ki yengil narsa ondan ham oson bo'ladi derdi. Allah Teala yengil qilsin işimizi birodarlar. Qabrda ruhu tanasiga kirgizildi, ikkalasini ham o'tkizib qo'yadi malaikalar. Qana qilib o'tkizib qo'yadi? Bu Alloh biladi. Siz bilan biz bu dünyadaki kallalarımız bilan nargi dünyada hayatını idrak qilib olishga harakat qilmay qo'yadi. Alloh o'tkizib qo'yadi dedimi? Payg'ambar o'tkizib qo'yadi dedimi? Tamam o'tkizib qo'yadi. Ko'zi ochildi. Nimani ko'radi? İkita farishtani ko'radi. Qanday qilib ko'radi? Alloh biladi, birodarlar. Mana endi imtihon boshlandi. Mana endi asosiy imtihon boshlandi. Bu imtihondan yutgan haqiqiy yutdi. Yutkizgan eng katta bir mag'lubiyatni topdi. Eng katta fitna boshlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu qabrning fitnasidan Alloh taolodan panoh tilagan. Malaikalar so'raydi. Robbing kim? Dining nima? Sizlarni oralaringizga yuborilgan odam haqida nima deysan? Mana hozir shu yerda o'tirgan odamga hammasi javob beradi. Robbing kim? Alloh. Dining nima? Islom. Oralaringizga yuborilgan odam haqida nima deysan? U kishi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Endi bir odam aytishi mumkin. Nima endi uch qator so'z ekan. Yodlabat berib qo'yish qiyinmi? Birodarlar, u yerda bu kalimalarga kim javob bera oladi bilasizmi? Shu kalimalarning taqozosi bilan yashagan odamlar. Man qala la ilaha illalloh muxlisan min qalbihi dakhalal janna. Ixlos bilan shu kalimani esa jannatga kiradi. Boshqa hadislarda payg'ambarimiz aytganlar, oxiriga aytgan so'zi dunyoda la ilaha illalloh bo'lsa, bu odam albatta jannatga kiradi dedilar. Desa oson ekan-da ey. Aytib yursang shu tilingga, yo'q, bu tilni xiyonat qiladigan kuni bor. Ana shu xiyonat qiladigan kuni dunyodan chiqib ketayotgan kuningiz. Bu kalimani kim aytadi? Shu kalimani taqozosi bilan yashagan bo'lsa. O'ylamanglar, yodlab qo'ysanglar adib beradigan narsada. Mo'min aytadi, "Robbing kim?" "Robbim Alloh" deydi. "Dining nima?" "Dinim Islom." Sizlarning oralaringizga bir kishi yuborilgan. U kishi haqida nima deysan? U kishi aytadi, "U zot Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohning rasuli, u kishiga iymon keltirdim" deydi. Malaikalar aytar ekan, "Shunday deyishini biz bilar edik." Ular bilishar edi. Chunki shu kalimani taqozosi bilan yashagan edi. Çünkü bu kişi şu kelimeni takazası bilen yaşadı. Kur'an bilen, sünnet bilen, ibadeti bilen. Öşün için bu savallarına aslanlığı bilen cevap veri aldı. Şu vakit samadan ne dağılın adı. Sadaka abdi. Benden ras aitti. Allah da Allah'a güvahlığı beri yaptı buradalar. Yani aitin bunu yakındaki hayatı kanaka buladı. O tasavvur kılam edigen derecede huzur halavatta buladı. Çünkü imtihandan çırali surette öttü. Bandam rosa aytdi. Unga jannatdan to'shinglar. Unga jannatdan bir eshik ochib qo'yinglar. Taydagi ko'rpa to'shinglari jannat ko'rpa to'shinglaridan bo'ladi, birodarlar. Uni o'ng tomonidan jannatdan bir darcha ochib qo'yiladi. Jannatni hidi, harorati, boradigan qasrlari, qo'liga kiradigan xura ayinlarni ko'rib huzurlanib yotadi. Robbi aqimissa, robbi aqimissa. Parvardigor qiyomatni tezroq qoyim qil. Tezroq qoyim qil deb shoshiltiradi. Chunki boradigan joyi aniq bo'lib qoldi-da. Endi buni muqobilida kofirga keladi bu ikkita farishta. So'raydi, "Robbing kim? Dining nima? Sizlarni oralaringizga yuborilgan odam haqida nima deysan?" U, "Ha, bilmayman" dedi. "Robbing kim?" "Ha, bilmayman. Odamlar nima desa shuni deyaveradim." "Dining nima?" "Ha, bilmayman." U haq degani qo'rqayotganligini belgisi. Qo'rquvni ma'nosi. Sizlarning oralaringizda bir kishi yuborilgan. Nima deysan haqida? "Ha, odamlar nima desa men ham shuni aytganman" deydi. Farishtalar aytadi, "La darita va la tarita." Bilmading, o'qimading. Haqni bilmading, Qur'onni o'qimading. So'ngra temirdan bo'lgan ko'zi bilan boshiga shunday uradi, turpoqqa aylanib ketadi. Bir urushida. Shunday qichqirib turpoqqa aylanib ketadiki, inson va jin toifasidan boshqa hamma mahluqotlar uni ovozini eshitadi. Faqat inson bilan jin eshitmaydi. Agar inson bilan jin eshitganida hushidan ketar edi. So'ngra jasad yana boyiga ahvolga olib kelinadi, yana boshiga uriladi. U unga qiyomatgacha beriladigan qabrida
beriladigan azobni bir ko'rinishi. So'ngra nido qilinadi, bandam yolg'on gapirdi. Unga do'zoxdan to'shaylar, do'zoxdan eshik ochib qo'yinglar. Ana farqi birodarlar. Nima yuribsan sen ham, men ham yuribman. Senda ham bor unasi men. Nima farqimiz bor o'rtamizda desa aytamiz. Ha, bu dunyoda vaqtinchalik dunyoda farq bo'lmayotgan bo'lishi mumkin bir qarashda. Ammo sen ham o'ladigan kun bor, men ham o'ladigan kun bor. U kunda ahvolimiz bir xil bo'lmaydi. Mo'min uchun jannatdan darcha ochib qo'yildi. Qara, mana bu joy seni makoning. Banda boyagi makonini ko'rib turib, boyagi aytganimizdek shoshiltiradi. Parvardigor qiyomatni qoyim qilgin deydi. Shuning uchun iymon e'tiqodi bilan, ibodati bilan pokiza holatda dunyodan yashab o'tgan. Voy bechora, yosh ketibdi demanglar. Uni sizlarga rahmi kelyapti o'z aslida. U jonni topshirib oldi, xaridorlarning kimligini bildi, qabrda ne'matlar unga ko'rsatildi, jannatdagi boradigan joy ko'rsatildi. U yaxshi dunyoda sizni dunyoingizdan, siz o'ziga rahmingiz kelsin. Chunki siz qanaqa ketasiz hali Alloh biladi. Ammo kofir uni ostiga olov to'shaladi. Jahannamdan eshik ochiladi. Uni issig'i badboy hidlari tegib turadi. Qabri uchun tor qilinadi. Qabr uni qisganda qovurg'alar bir-biriga kirishib ketadi. Ammo mu'minning qabri ko'zi yetadiganchalik keng masofa qilinadi. Endi bu kofir shu holatda turib, Robbim qiyomatni qoyim qilmagin deb turadi. Uni aytgani ham bo'lmaydi, buni aytgani ham bo'lmaydi. Parvardigor olam o'zi xohlagan paytda qiyomatni qoyim qiladi. Ehtimol ikkalasi ham yonma-yon dafn qilinar. Yonma-yon dafn qilinar. Birini qabri rohat, birini qabri azob bo'ladi, birodarlar. U azoblar nima uchun berilyapti unga? Allohni tanimadi, namoz o'qimadi, roza tutmadi, haromdan o'zini saqlamadi. Darsimizning nihoyasi mu'min qabrida turar ekan, yuzlari nihoyatda bir go'zal, kiyimlari pokiza, hidi xushbo'y bo'lgan bir inson kirib keladi. Haligi qabrda yotgan mu'min qarab turib, "Sen kimsan? Yuzingdan yaxshilikni xabar kelib turibdi, kimsan?" dedi. U aytadi, "Men seni solih amalingman." Birodarlar, bizi qilgan amallarimiz inson suratida keladi. Aytadi, Allohni toatiga shoshilar eding, gunoh masiyatdan o'zingni olib qochar eding, men seni namozingman, ro'zingman, hajingman, umringman, da'vatingman, tilovatingman deydi. Kofir esa buni aksini ko'radi. Uni qabriga xunuk badbashara, ko'rinish yoqimsiz, kiyimi, hidi yoqimsiz bo'lgan bir badbashara kishi kirib keladi. Unga qarab turib kofir aytadi, "Sen kimsan? Seni yuzingdan yomonlik hidi kelib turibdi." U aytadi, "Men seni yomon habis amalingman. Vallohi ma'siyatlarga shoshilar eding, toat ibodatdan o'zingni olib qochar eding." Birodarlar, bir kun keladi. Xaridorimizni ko'ramiz. Bir kun keladi. Bizi tanamizni ko'tarib, ruhimizni ko'tarib 7-chi osmonga olib chiqiladi yoki olib chiqilmaydi. Bir kun keladi, tanamizga kirgiziladi ruhimiz. Bir kun keladi, munkar nakir farishtalarning savoliga duchor bo'lamiz, birodarlar. Mana shu kunga tayyorgarlik ko'raylik. Qabrda azobi, azob qabrda ne'mati ne'mat. Qabr oxirat manzilini birinchi bekati. Agar shu bekatda muvaffaqiyat kelsak, najotga yetdik. Agar muvaffaqiyatsizlikka uchrasak, birodarlar, afsus nadomatda qoldik. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.